чит. Ассаламу алейкум, қадырдонлар, сізлардың дипломированный врач-уролог Еркен Жоңылдашев. Дипломированный врач-урологының охырыге, охырыге деса хам болады, еке, енді бошланышы деса хам болады, яне орзусы ройапке чықты. Бошлангиш орзусы. Бізді орзуымыз Москва шахрыда, мана қырғызларды клиникасы бар, узларыгераша даволайды, еке, бошқанымаларды, тожик өзбейларды берді клиникасы йок. Яне, бізді Орта Осиодеги кеген ватандошларымызге етілмеген, етмейлігенш клиниканы shu yerga ochishga biz qaror qildik va bugun biz Lyublino metrosidan sizlarga aloqaga chiqyapmiz va hozir yangi ochilgan klinikamizni sizlarga bir videotasvirga olib ko'rsatamiz va bu kam uncha katta bo'lmasa ham bundan keyin bizni rejamizni mana shu kuni yana kattaroq qilib bizni o'zimizni shu vatandoshlarimizga yordam berish. Hozir biz sizlarga nimani ko'rsatamiz, mana bu yer bu ochilgan, mana shu klinikani уже remont boshlandi, biz litsenziya olishimiz qoldi, bu yer registratura. Agar kelsalaring, mana shu yerda polniy registratura bizniki bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'sha o'zbek qiz o'tiradi, o'zbek qiz tojikchani, o'zbekchani biladigan, ruschani biladigan. Sizlarda har bitta savollaringga mana shu telefonda ham javob beradi va mana hozir bu yerda ko'rib turganlaringdek, bu yerda albatta kelsangiz bu yerda bizda malenniy komnata, ya'ni zal ajidani bu yerga kelib hatto namoz ham o'qisangiz bo'ladi va albatta namoz o'qigan uchun tahorat olish uchun biz bu yerda o'zimizni nimalarimizga shu musulmon namoz o'qiganlarga tahorat qilgani joy ham qildik. Mana bu yerda mana qo'lingizni oyog'ingizni bemalol yuvasiz, hammasi top toza, bu yangi remont qilingan va spetsialni o'zbeklar uchun mana shu o'zbeklarni birinchi klinikasi bo'ladi. Ya'ni o'zbekmi tojikmi bu yerda, chunki oladigan vrachlar ham hammasi nafaqat o'zbek, balki tojikchani ham biladigan, o'zbekchani biladigan. Agar sizlarni nimalaring bo'lsa aytaverasizlarki, O'zbekiston Moskvada birinchi shunaqa klinika ochilganligini. Albatta bu yerda endi kabinetlar uncha ko'p bo'lmaganiga qaramasdan, lekin bu faqat shu men urologda nimasiga ochilgan, bu yerda bu mana bu yerda xudo xolosa ginekologni kabineti bo'ladi, ham nevrolog bu yerda qabul qiladi, yoki urologni hali o'zik kabinet qilamiz, u tarafga bitta o'zik kabinet qilib u yerga hammasini qo'yamiz. Endi hozir bu yangi remont bo'lganligi uchun bu yerda faqat hali ishtiman jihozlanmagan, jihozlanib sekin-sekin jihozlanyapmiz va albatta yaqinda xudo xolosa biz sizlarga ochilish marosimida hammalaringni chaqiramiz va ochilish marosimida bitta katta osh qilib mana shu yerda o'zimda, ayniqsa meni bemorlarim juda bilasizlar ko'p, bemorlarim o'zbek bemorlarim, tojik bemorlarim kelib mana shu yerga osh qilib va ochilish marosimida sizlar bilan xudo xolosa shu yerda qatnashamiz. Va ko'rib turganlaringdek bu ikkinchi, uchinchi kabinet, bu yerda to'rtta beshta kabinet bor. Endi Moskva ham сразу не строилась deydi, ya'ni Moskva ham сразу qurilmagan, biz ham сразу katta klinika ocholmaymiz, sekin sekin mayda ochib xudo xolosa shunday katta qilamiz. Ya'ni bizda mana ko'rib turganlaringdek bu yerga hali оборудование qo'yamiz, o'zi apparat qo'yamiz, albatta bu yerda proktolog, ginekolog, terapevt, urolog albatta kaminai kamtarin Erkinjon Yuldashev bu yerda qabul qiladi. Bu yerda yana bir подсобный kabinet, ya'ni bu yerda shu hammasi o'zimizni vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga oson bo'lishlik uchun qilingan mana shu bir klinika. Ya'ni bular sizlarni nimalar uchun, albatta ochilish marosimida, mana shu klinikani ochilish marosimida va ochilgandan keyin juda katta aksiyalar bo'ladi. Bu aksiyalar 20%gacha cheklami bor, ya'ni o'ziga даже 50% qilamiz, o'zi apparatni professionalni qo'yamiz va albatta mana shu narsalar albatta bizda bo'ladi. Ya'ni ochilgandan so'ng biz mana shu klinikani ochilgandan so'ng aksiyalarni o'tkazib sizlarga arzon narxda, ya'ni mana shu Toshkentdagi yoki Dushanbedagi bo'lgan narxlarni mana shu ko'p kelib qo'yamiz. Ya'ni o'sha yerdagi siz vaqa bo'lmasan, shu yerda ham davolansangiz bo'laveradi o'zimizni shu migrantlar uchun. Nima bo'lsa ham yaqinda bizni videolavhamizni kuzatib boring va mana shu YouTube kanalda aytamiz, mana shu klinikani qanday ochilishi, ochilish marosimi. O'zimda bemorlarimni oshga chaqiraman, albatta bizga kelib mana shu yerda osh yeb, xudo xolosa ochilish marosimida agar sizlarga doktor kerak bo'lsa, qolgan nafaqat bitta urolog, aytyapman, terapevt, ginekolog, proktolog, xirurg, gastroenterolog, nevrolog, mana shu hamma kasallar yo uzi apparat mana shu yerga qo'yamiz, qon pon analizlar topshirishlaringiz mumkin. Sizlar bilan diplomli vrachurolog Erkinjon Yuldashev edi. Albatta bizning kanalimizga podpisatsiya qiling va bizning kanalimizni kuzatib boring. Yaqinda sizlarni hammalaringni mana shu kanalda ochilish marosimiga oshga chaqiramiz. Sog'omon bo'ling, xayr.